Assalomu alaykum barchaga. Biz yaxshi jamoani bugun mag'lubiyatga uchratdik. Bu jamoa biz bir necha bor o'yinni ko'rdik. Ancha kurashuvchan jamoaligini biz amin bo'lib bu o'yinga jiddiy tayyorgarlik ko'rdik. Qo'qon jamoasining keskin o'yiniga biz tayyor bo'lishimiz kerak. Ular uzun paslar bilan yaxshi harakat qiladi. O'sha joylarda biz e'tiborli bo'lishimiz kerak. O'sha uchun biz bu vaziyatlarda e'tiborli bo'ldik. Hisobni oldinda o'tib, hisobni nazorat qilib turdik. Albatta bugungi o'yinda ko'rindi, biz jamoamiz, futbolchilarimiz ularga nisbatan ancha mahoratli edi, buni amalda ham ko'rsatishdi. Rubin Hebey jamoaga kirishib keta olmaganga o'xshayapti, Andijonda qilgan o'yinni qila olmayapti. U formaga kiradi, jamoaga kirishib keta oladi. Bu Andijon bilan albatta Nasaf jamoalarning talablari boshqacharoq. Lekin bizga yangi kelgan, biz talablarimizga ko'nikishlik, bilasizlar, ko'p jarohatlar bilan harakat qildi. O'yinga kirisha olmagani uchun biz Husayn ikkinchi bo'limda maydonga tushirdik. Bu bilan o'sha hujumda keskinligimizni oshirdik. Sherzod Nasrillayev betob deb eshitdik, keyingi OKMK bilan o'yinda maydonga qaytadi. Umid qilamiz, keyingi o'yinlarga tayyor bo'ladi. Betob o'sha uchun o'tgan o'yinda ham o'ynamadi. Rahmat.